Bilam, nita o'yotdim. Oh, bilaman, Michael va bu videomizda masalaga. Voy, tushunmadim. Nega bunaqa? Qarochi, bugun meni mir qilib qo'ydi. Mazza qilib o'yningiz ekan, men nimaligini ko'ramiz, конечно же. Mana mana shu qarash kerak, yonimga yana nimadir qurishdimi? Men bilmadim u nima qurishganligini. Qani, men bit zo'r o'q grad. Vuy, burnini uzib oldi. Qanaqaligini mishiqlab o'ta. Voy. Kim bu? Ha, ha. Hozir kiraman, hozir. Qamab qo'yishdi, bitta men mishiqni. Mishiqni tortardim deganingiz. I, nega? Qaramasang abzor chek. Hayotda richak bor. Voy, yopib qo'ydimmi o'zimni? Yetmaysanmi? To'xta, urma. Nima? Voy, bu nima deysan? Nega urmagan bunaqa pistoletlarni qatta? Yebbi, ochib qo'ydim sandiqlar. Nima? Kamaringizni taqib oling. Okamisiz, qizmisiz? Kal qiz ekansiz. Qamoqda sochim ham qo'shdim. U sochlarim uzun edi. Qattiqroq gapiring, to'ta eshitilmayapti. Xo'p. Xo'p, ko'rsatoring mo'yimmi? Aha. Preston keyboard kravat. Ha, zo'r ekan. Mana bu ishlaringizga mana sarg'ab qolgan. Ichagi yo'q. Ha. Bu men bu ana mo'g'allab ketgan. Sinukka kirsam ham balular bilan qaychi bor. Azgincha bitta yi. U menga 3 kun yetib kerak. Voy, voy, urma. Men urayotganim yo'q. Okey, realni urvas. Balon berib qo'ydi. Oh, boshmaylon otdi. Men menga bermoqchi edim. Boshmaylon otdi. Urmay. Voy, mamit nima? Pol oq tushganmi, nima bu? He, shunaqa. Oh, mam tipalada maymunchilik qilsa bo'lar ekan. Mamit nima sizni qamashdi, shu boshqatdan qaytarib oling. Anun tepadi kallam burnisi qoqilgan. Mamma tikma mana mamma burnisi kallam tepasi. Burnisi qoqilgan. O bu eski meridiyu. Tanishni. Qavat bo'ldi. Bo'pti qaramaydi yo'kejo. Bo'ldi chiqib turyapti. Yo'q, chiqolmayman deb bo'pti qaramay turaman. Kech bo'ldi o'zi. Bo'ldi-ki? Bo'ldingizmi? Bo'ldi, qaramay turib. Sizga kravat yo'q. Bo'pti mahluma. Bu yerdan qochsa bo'ladimi? Men merman yenga qochsam bo'ladimi? Qishatsida. Qochadigan yo'llar bormi? Voy, voy, voy. Tavushga. Ketdik. Ey, uzr ham. Chiqmay, men ham chiqishim kerak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tezroq. 2, 3. To'xta, endi. Bratlar chiqib qoldi. Atadi, to'xta, ku bratish kerak. Xo'p, bo'pti. Chiqing tez. Yo, buni olmayman. Buni olmay olamiz. Stop. Ha, menda qararma bor. Bu qayodan olgansiz? Men shu kamarizni anu burnini ichidan top. Bo'pti. Ha, stop, uxlamang, qochish kerak bo'ldi. I, men bilaman. Qoching. Nima? Qoching. Men nima? Voy. Buni siz bilarmidingiz? Voy, bashingdagi qani. Stop. Kanalimizni rivoji uchun opisaniyada karta bor. Shunga imkon bo'lsa pul tashab qo'yinglar. Yangi telefon olish kerak. Shunga oldindan rahmat. Vyplatani opisaniyasida kanal rivoji uchun deb obязательно yozib qo'yinglar. Qalmaganman ham. Voy, o'chat. Qo'chsak bo'ladi. Keyman mana. Mir eski mir kallasida nima borligini ko'rsak bo'ladi. Eski mir ketdik buni. Bo'pti.
nimadir olish kerak. Yo, bu nimasi? Men bularni oling. Yo, bo'lmaydi. Bo'pti, men qaycha olaman de. Men bu eskilar yanalarni olaman. Voy. O'zi o'zi. Qo'y burnini ko'rib. Olindi. Qaramay turing, yomon sasirkan. Vuh. Chiqdi. Vuh. Sasidi. O. Qo'ching man ko'ri. Nimaligini? Bilmayman. Hop, to'xtab turing. Yaqayotda. O, menda qilishi mumkin qo'chgan. Qo'chgan zo'r. Chiqdim. Okajon, chiqdim. To'xtang, men buni ichida nima bor? Burnida nima bor ekan? O, nega ni chiqaryapsan? Ishat chiqsa bo'ladi. Mana men bu. Mana rekomendatsiya qilaman. Mana men bu. Maykin. Eski merka. Ha, aytgancha, agar qarochi bolalar, a, yo'q, qizlar bu sinim kanal bor, unda ko'p podpishik u biserdan narsalar qilishni o'rgatadi. Mana podpiska tashab qo'yinglar, opisaniyada bo'ladi. To'g'rimi? Bizga kerak. Markirovkaga qarabdi. Kam, qarochi tushundinglar? Qizlar, uchasilar, sinilar, uzunlar qizi. Ey, san to'xtang. Nima bo? Bittasini menga bering, ikkitasi sizda. Hozir buni men sizga bering. Qalay kan. O, o. Qo'y, qo'y, yomos, yomos. Yordam ber. Yordam ber. Bo'pti. Flomma. Urush qilamiz, men tushunmayman. Bir. Bolalar video yoqqan bo'lsa like, podpiska tashab qo'yinglar. Bo'pti, hammaga xayr.